Assalomu alaykum, omad us kuzatuvchilari. Xohlasa jahon bozorida mana yangi narxlar bo'yicha tanishtiramiz. Xohlasa bunimizni materiali lisva ekan, 16 talik. Bunimizni narxi 3,5 million. Kami bor. Xohlasa hamyon bob, xohlasa xizmati ham behijolat. Xizmatni ham chiroyli qiladigan ishlar ekan. 16 taligimiz. Buning xona uzunligi 360 ga 120 lik. Materiali lisva. Xohlasa xizmatni qilaveradi. Har xil turida bor ekan mana. Bunimizni xon taxtasi rangi boshqacha ekan. Bunimiz ham 320 ga 360 ga 120 lik ekan. Narxlari 3,5 million qilib berishyapti ekan 16 taligini. Bunimiz tugmali ekan, bunimiz 12 talik. Tepalari shu yong'oqlarga o'xshab o'yilgan. Bunimiz 2 million 800 000 so'm qilib berishyapti ekan 12 taligini. Bunimizni materiallisi va xohlasa hamyon bob, xudo xohlasa. Behijolat ishlarga. Bularimizni xonani uzunligi 2,75 ga 1,15 lik ekan. Shu 5 metr 4,5 metr uylarga behijolat tushadigan ishlar mana. Ana bir yerda ham ishlarimiz bor. Bular bilan ham o'z tanishtirib o'tamiz. Xohlasa aytgan turinglarda, aytgan rangingizda bor ekan mana. Bunimiz bronza svet ekan. Bunimizning narxi ham 2 million 800 000 so'm lisvada bo'lgan. Xohlasa xizmat qiladi. Behijolat. Xonaning uzunligi 2,75 ga 1,10 lik ekan. Ko'raverasizlar mana barcha turdagi stullarimiz bor. Xudo xohlasa aytganinglardan qilib chiroyligini tanlab beramiz. Mana bularimiz ham bor ekan. Bunimiz yong'oq 12 talik. Bunimizning xonani uzunligi 2,75 ga 1,15 lik ekan. Mana taylarini ham bejizolat. Machalkalarni ham ko'rasizlar, xudo xohlasa Qozog'iston machalkasi qo'yiladi. Bunimizning narxi 4 million 200 000 so'm berishyapti ekan 12 taligini. Ularimizning 16 taliklarini 6 million 800 000 so'm berishyapti ekan 16 taligini. Materiali 100% yong'oqli. Xohlasa nomerlarimizni ham aytib o'tamiz. 94lik 226 80 08. Behijolat telefon qilaverasizlar. Yana bittasini aytamiz. 93lik 467 58 59 shu nomerlarga bemalol telefon qilib zakaz beraverasizlar. Xudo xohlasa hammasini o'zimiz noldan tayyorlaymiz. Xohlasa arzon qilib beramiz.